Bizdeki siz bilan telefonda gaplashgan paytda sizdan oldin ko'p o'quv markazlarini taklif qildi. Oldingi o'quv markazlarda etilgani bo'yicha, masalan, ingliz tilini o'rganishda judayam tez o'rganish imkoni yo'q degan gaplar bo'ldi. Ya'ni shunaqa bo'ldi, lekin sizni o'quv, ya'ni uslubiy strategiyangiz, ma bannerlarda ham ko'rdim, 36 haftada shu narsaga erishish mumkin, ya'ni tez ingliz tiliniga erishish mumkin degan asos bor deyildi. O'sha Telegramda gaplashganimizda ham shunaqa bo'ldi. I to'xtang, agar asosli bo'lsa, unda education kanalimizga olib chiqinglar, xalq bilsin, qanaqa strategiyada o'tasizlar, qanaqa asosinglar bor, shu haqida ham aytib o'tsangiz. Judayam zo'r mavzuni ko'tardingiz. Men ham ko'rdim, misol uchun ba'zi bir o'quv markazlarimiz onlaynda chiqib har xil fikrlar berishdi, o'zlarini o'qitish uslublari haqida gapirishdi. O'zini o'qitish uslubidan tashqari boshqa o'quv markazlarining uslubini qoralab gapirdilar. Lekin bu narsaga qo'shilmayman, chunki masalan bizni qadriyatimizda qisqa muddatda o'qitish, qisqa muddatda qanday qilib o'qitishimiz mumkin degan savol o'rtaga qo'yganda, faqatgina bu yerda o'qitish metodikasida gap ketadi. Biz masalan o'qitish metodikasini endi biz jamoamiz bilan kelishgan holda, mayli bugungi ko'rsatuvda oshkora qilishga qaror qildik. Bu narsa qisqa muddatda o'qitish metodikasining nomi shadowing sistema deyiladi. Shadowing sistema bu 1950 yilda Rossiyaning Leningrad shahrida duduqlanadigan ko'rsatuvga chiqadiganda duduqlanadiganlarga mo'ljallab ishlab chiqishgan. Ular o'zi bilmagan holda faqat duduqlanishlarga, keyin mana bu sinxron tarjimonlarga mo'ljallangan sistema bo'lgan bu. Lekin buni amerikaliklar ko'rib, bu sistemani yanada rivojlantirgan. Buni o'qitish sistemasiga olib kirishgan amerikaliklar. Ana endi qarabsizki, bu shadowing sistemasi o'sha duduqlanadiganlarga, ko'rsatuvga chiqadigan boshlovchilarga, sinxron tarjimonlarga, o'qitish metodikasi, hamma o'sha ko'plab sferalarga buni targ'ib qilishdi. Biz o'shani o'qitish metodikasini olgan, o'qitishga doir joyini olganimizda o'zimiz o'rganib, o'zimizda mentalitetdan kelib chiqib, o'zimizda misol uchun bizni mijozlarimiz o'zimizda kontingentmi, o'zimizni kontingentga buni moslaganmiz. Moslash deganda qanaqa bo'ladi? Masalan, grammatikani qisman ishlatadi u nimada? Shadowing sistemasi aksariyat holda ishlatmaydi grammatikani. Lekin biz nima qilganmiz? Shadowing sistemadan olganmiz qaysidir qismlarini da o'zimizda mahalliy nimadan kelib chiqqan holda ozgina grammatika qo'shilgan. Grammatika misol uchun qisman qo'shilgan. Unaqa yorti berilmagan, chuqur kirilmaydi. Bizda etapma etaplar bor. Masalan, biz aytdikki, 36 ta darsda biz noldan kelgan bolani o'sha gapirish urviniga chiqaramiz, ya'ni darajasiga chiqaramiz. Bu qanday bo'ladi? Shadowing sistemasini qo'llagan holda yangi kelgan bola, noldan bo'lgan inson til o'rganishi uchun grammatika hali kerak emas. Bu aniq. Bu meni fikrim emas. Bu o'sha ekspertlarning xulosasi, ekspertlarning qilgan tadqiqoti evaziga. Grammatika til o'rganishda birinchi qadam emas. Ayrim mana raqobatchi uchimiz internet o'quv markazlari rahbarlari aytishdiki, yo'q, til o'rganishda birinchi grammatikani o'rganish kerak. Kechirasiz, bu tadqiqot o'tkazgan mana rossiyaliklar, amerikaliklar tadqiqot o'tkazgan. Bu tadqiqot natijasida shunaqangi xulosaga kelinganki, til o'rganishda hech qachon birinchi grammatikadan boshlash kerak emas. Nima uchun? Chunki til deganda mana yosh bolani nazarda oladigan bo'lsak, yosh bolaga birinchi siz grammatika o'rgatmaysiz. U eshitib o'rganadi. Ko'rib, eshitib, mimikalar orqali o'sha so'zni, umuman o'sha tilni miyasiga singdiradi. Undan keyin bu 7 yoshga to'lganda maktabga boradi, maktabda sekin o'sha grammatika o'rganishni boshlaydi. Bu endi bizni taktikamiz o'sha yosh bolani 7 yoshgacha bo'lgan oralig'ida qanaqa kechinmalari kechadi, o'sha narsani shadowing sistemasi o'rgatadi. Bunda eshitish orqali, ko'rish orqali, mimikalar orqali, rasmlar orqali, masalan uchun rasmlar ham tilni ancha-muncha yengillashtirib beradi. Masalan uchun rasmda siz
deylik mana ingliz tilida predloglar bor, rus tilida predloglar bor. Predloglar tushuntirishda biz qanaqadir grammatika anaqalardan foydalanish shart emas. Rasmdan foydalangan holda ko'rib, ko'rish orqali eslab qolish nimasi foizi juda ham yuqori. Mana qarabsizki, mana shu sistema birinchi praktika qilindi, praktikada til bilan ishlandi, eshitildi, listening bo'ladi, eshitadi, o'sha eshitgan narsasini chiqarish kerak. Eshitdi, chiqardi. U bu narsa unga o'qiyotgan odamga o'sha oddiy holat bo'lib qoladimi? Ana endi keyin sekin grammatikani qo'shadigan bo'lsak, o'sha 3 oydan keyin, 3 oy ichida kerakli grammatika, masalan, 3ta zamon, predloglar, sifat, fe'l, ana shu narsalar ozgina o'rganadi. 3 oydan keyingi etapimizda biz endi grammatikani kuchaytiramiz. O'sha bola gapirishni bildi. Endi o'quvchilardan qanaqa savol tushadi, bilasizmi? Mana shu gapni gapiryapman. Lekin qaysi grammatika asoslangan bu deydi. O'qituvchi grammatikani tushuntirib berganda bo'ldi, tushundim ustoz deydi. Bo'ldi, endi tushundim. O'sha grammatikaga asosan shunaqa gapirilar ekanda deydi. Endi o'zimizda traditsion usulga keladigan bo'lsak, masalan, biz ham o'sha 2015-yilda, 2016-yillarda biz ham traditsion o'qitish uslubidan foydalanardik. Ya'ni traditsiyani qanaqa edi? Birinchi grammatika o'rgatardik. Murphy, hammaga ma'lum, o'sha Murphy kitobi bor. Murphy'dan o'rgatardik. Birinchi grammatikani o'rgatardik-da, keyin praktika bo'lardi. Grammatikani o'rgatish juda ham uzoq vaqt talab qiladi. Masalan, 9 oy, 1 yilda vaqt kerak grammatikani yaxshilab o'rgatish uchun. Bizda shuncha qanaqa bo'lardi o'sha paytlarda, oldin grammatikani zo'r o'rganib olsa, keyin yaxshi gapiradi degan taktika bor edi. Lekin ming afsuski, bu uzoq vaqt talab qiladi. Bu ham to'g'ri yo'l. Aslida, masalan, boshqa mana uchim sentrlar yo'qlab chiqishdi. Oldin grammatika to'g'ri bu ham yo'l, xato emas. Lekin eski. Eski usul uzoq vaqt talab qiladi. Bitta savol beraman, gapingizni bo'laman. Hozir aytilayotgan taktika, ya'ni sizlarni taktikangizda 36 hafta deyilgan. 36 dars. 36 dars, dars, ya'ni hafta emas. Yo'q, dars. 36 dars qancha oyga to'g'ri keladi? Standart holatda 3 oyga, tezlashtirilgan holatda 1,5 oyga. Xo'p, 3 oyga yoki 1,5 oyga deyilganda 0 da kelgan talaba, ya'ni umuman ingliz tilini bilmaydi, elementary deymizmi, beginner deymizmi, o'sha darajada kelganda, demak 3 oyda qaysi darajaga keladi? Aytaylik, IELTS shkalasi bo'yicha aytaylik, shunday odamlarga tushuncha bo'lish uchun. Endi har xil odam bir xil A1, A2, B1, B2 deyishadi, bir xil IELTS'dan 1'dan 9'gacha baholashadi, bir xil umuman intermediate, advanced, har xil levelda bo'ladi. Endi umumiy olganda IELTS balidan olaylik, ya'ni 0 da kelgan bola 3 oy ichida qaysi darajaga keladi? Birinchi bizda o'sha speakingdan boshlaganligimiz uchun, ya'ni og'zaki rejda rivojlantirishdan boshlaganligimiz uchun IELTS'dan 5-5,5 darajaga chiqadi. 0 da kelib. 0 da kelib. 5-5,5 darajada oladigan bo'ladi. Chunki IELTS'dan 5 olish yoki 5,5 speaking qismidan olish bu unaqa murakkab narsa emas. Xo'p, nechta studentingiz bor? Karantindan oldin 2000 dan oshiq edi. Karantindan oldin. Shu taktikada hammada o'qityapsizlar. Boshlangich qismimiz hammasi shu taktikada. Rus tili ham, ingliz tili ham, koreys tili ham hammasi mana shu taktikada o'qitiladi. Aytaylik 100 ta talabangiz bor, xuddi shu taktikada o'qityapsiz. 3 oyda nechchi foizi siz aytgan sifraga chiqadi? Protsent atashayda, chunki hammani salohiyati bor, hammani qabul qilish ongi bor, ya'ni bir xil emas-da, har xil bo'ladi. No, aytaylik o'sha 1-iyunda keldi, 3 oy o'qidi. 3 oydan keyin 100 ta odam o'qidi. Shu 100 ta odam ichidan nechtasi 5,5 salohiyatli bo'lib chiqadi? Protsent atashayda. Protsentiga qo'yadigan bo'lsak, 60-70% atrofida aylanadi. Nima uchun? Nima uchun 90% emas? Nima uchun 100% emas? Chunki gapning boshida aytganimdek, bizda mentalitet degan narsa bor, bizda hali bu narsa 100% singdira olmayapmiz. Ya'ni ko'pchilik nega grammatikani oldin o'rgatib beringlar, keyin gapiraman deydi. O'shandan qilib bir xil uje konfliktga borib, tashab chiqib ketib qoladi. Ya'ni oldin grammatikani oldim, o'rganib olay, keyin gapiraman deydi. Biz to'xta, kechirasiz, bu sistemada grammatika keyinroq o'rganasiz. Oldin praktika qilaylik deydi. Bu bir xil ajoyib fikrlar kelgan mijozlarimizdan, ya'ni nima men sizlarga to'ta bo'lishim kerakmi deydi. Bu sistemangiz g'irt bir to'talik ekan-ku deydi. Kechirasiz, bu shadowing sistema, bu o'sha professorlar izlanishlar qilib chiqqan narsa, bu siz oldin to'ta vazifasini bajaring.
eshitganingizni takrorlang. Keyin siz uje gapirishni o'zingizni o'zingiz ovozingizni eshitganingizdan keyin self motivated deymiz, ya'ni o'zidan motivatsiya oladi o'zini gapirayotgan gapidan. Bu narsa o'sha biznikilarga to'g'ri singdira olmaganligimiz uchun bizda o'sha natijamiz 60-70% ga aylanadi.